Yandex qilish vobshe qiyin bo'lib ketyapti. Onasini emmasin. Ko'chadagi probkalar lojangida qatnashgan deb bo'ladi odam. Yangi vizitmi? Assalomu alaykum aka, Yandex chaqiruvdilaringmi? Assalomu alaykum, aka. Tuzumsiz? Yaxshi kelib oldingizmi? Aka, ana qilsa odamda yaxshilik qoladi-da. 5 kishi edik. Olib keta qoling. Ikkita mashina chaqirib yurmaydi-ku. Mana aytdingiz, toza ekani chiqinglar aka. Yaxshi insonga o'xshaysiz-ku. Yaxshi insonga o'xshaysiz, aka. Ha? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Chiqdingmi? Ani faizimizni berdik. Ketdik aka. Hoppa. Ketdik mana. Qancha ko'rsatgan aka? 5000. 5 kishiga 5000 mi? Mahalla loyakanda aka, shu ko'chani boshga chiqib olaylik, ag'ida avtobusga ketaveramiz. Xudo beraman desa hech gap emas, qarang. Endi tushinglar. Pastga tushinglar, bo'linglar. Nima? Yo'q, aka, yetib kelmadi-ku hali. Meniki yetib keldi shaytiga, tushundingmi? Tushinglar. Tush! Men qara, nima deb qo'yibdi? Avtobus deb qo'yibdimi? Nexia. Nexia bo'lsa, nimaga avtobusni pulini berib? Muhal anaqa. Baqa ketdi soqqa, nima debdi? Nexia, aka. Bo'ldi, senga aqlim yetmayapti, to'g'ri. Baqa aka. Nima deb qo'yibdi bunga? Nexia'mi avtobusni baqa aka. Nima deb qo'yibdi bunga? Nima deb? Yo'qol Nexia, izdivojda qilasiz. Yo'qol, men qachon ko'karaman, umrimga zolim bo'lishma. Nimaga o'zi izdivojda qildi Yandexchilar? 5000 ko'rsatdi-da rostdan. Bularni men odam qilmasam, it odam qilmaydi. Tortinglar, qani yigitlar? Ha, ana.